الحديث الثاني عشر عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. حديث حسن، رواه الترمذي وابن ماجه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. الله تعالى نفضل كرم بلان نبتدي 12 حديث كهام يتب كلك. Ushbu hadis sharif Abu Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinar ekan. Bu ulug' shaxsiyat bilan biz avvalgi hadislarning sharhida tanishib o'tdik. An Abi Hurayra roziyallohu anhu qala Rasulullohi sallallohu alayhi va sallam min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nih. U kishi aytadilar, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, kishi o'ziga muhim bo'lmagan narsani tark qilishi islomining go'zalligidandir dedilar. Bu hadis sharif ham qisqa bo'lishiga qaramay, ichiga katta, ulkan ma'nolarni islom shariatidagi muhim qoidalardan birini oladi. Qisqagina qilib aytib qo'yildi, lekin uni sharhlab, uni ahkomlarini o'rganadigan bo'lsak, o'zimiz uchun juda katta xazina, juda katta ma'no topgan bo'lamiz. Islom nima bilan tugal bo'ladi deyilsa, islomning o'zini arkoni bor. Bu haqida ham sizlar bilan avvalgi sharhlarda gaplashib o'tganmiz. Uning arkoni 5 ta bo'lib turib, mana shu arkon bilan islom hisoblanadi, to'la hisoblanadi. Lekin islom bilan islomni farqi sifatida olinadi. Bu yerda husn degan ma'no sifatga aloqadordir. O'sha 5 ta arkonni bajargan odam musulmon hisoblanadi. Lekin o'sha musulmonchiligi, islom dini chiroyli bo'lish uchun boshqa bir narsalar ham lozim bo'lar ekan. Bu hadisda targ'ibot ma'nosida aytilgan. Endi o'sha islomimiz mukammal bo'ladigan bo'lsa, fazilatli bo'lish uchun, chiroyli, go'zal bo'lish uchun, Allohni rozi qiladigan holatda bo'lish uchun, biz go'zal musulmon deb ta'riflanishimiz uchun nima qilish kerak desa, kishini o'ziga aloqador bo'lmagan, o'zi uchun muhim bo'lmagan narsalarni tark qilishi ekan. Endi haqiqatda e'tirof qilib aytadigan bo'lsak, hozirgi kunga kelib bu mana shu bitta hadisni amalini tark qilish ancha muammolarga, xunuk holatlarga, xunuk ishlarga sabab bo'lib kelmoqda. Ochig'ini e'tirof qilib aytadigan bo'lsak, hozirgi payt kishilari o'ziga aloqador bo'lmagan, muhim bo'lmagan narsalarga o'ralashishi juda ham ko'payib ketgan. Ma la ya'ni degani, ya'ni ma'nosi, ya'ni fe'li inoyat so'zidan olingan. Inoyat degani o'sha narsani muhim ko'rib, unga e'tibor qaratish. Masalan, bu narsa haza ya'nini bo'lsa, bu men uchun muhim. E'tibor berishim kerak. Men bunga rioyat qilaman, inoyat qilaman, diqqat e'tiborim bilan bu narsaga qarayman, buni ustida men shug'ullanaman degan gap. Endi musulmon o'ziga shunaqa e'tiborsiz bo'lgan narsa, muhim bo'lmagan narsani tark qilishi kerak ekan. Lekin hozir tahlil qilib aytadigan bo'lsak, ko'pchilik o'ziga muhim bo'lmagan narsa bilan mashg'ul va shuni orqasidan katta xunuk natijalar yetib kelmoqda. Endi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldindan xabarini berib qo'yganlar va sahobalarga aytganlarki, agar sizlar bilgan narsalaringizni ondan biriga amal qilmay qo'ysangiz, halokatga uchraysiz deganlar. Lekin kelgusi qavm, kelajakda keladigan qavm o'zi biladigandan ondan biriga amal qilsa najot topadi deganlar. Qarang, u paytdagi insonlar bilan hozirgi bizni paytimizdagi insonlarni orasida qanchalik farq bor. E'tiqodda, taqvoda, amallarga, ya'ni amal qilishda, buyruqlarga amal qilishda qanchalik farq bor. Ular bilganlarni ondan birini tark qilishsa, halokat uchraydigan darajada bo'lishgan ekan. Buni ham ularni oliy bo'lganlarga dalolat qiladi. Lekin hozirga kelib biz ondan biriga amal qiladigan bo'lsak, bizni holatimiz ayanchli bo'lganda, shu biz uchun najot hisoblanadi. Demak, bundan nima ma'no keladi desa, biz hozirgi vaqtga kelib asosiy kerakli bo'lgan taqvo, iymonga oid bo'lgan narsalar susayib ketib, bo'lar bo'lmas bekorchi narsalarning ichida ko'milib qolganimizga dalolat. Endi
Bekorchi narsa nima deganda, ko'pchilik buni bajariladigan ish faoliyati deb tushunadi. Qayergadir borish, qayergadir kelish, nimadir amalni bajarish, nimadirni yozish yoki nimadirni tozalash yoki qadam bosib safar qilishga o'xshaydi va ko'pchilik bu gapirayotgan gap so'zlarni amal hisoblamaydi. Bu suyaksiz til harakatga kelaverganda keyin undan chiqayotgan lafzlarga e'tibor bermasdan xuddi behudadek narsa, hisob-kitob yo'qdek narsa buni mutlaq keng qo'yib yuborishadi. Aslida shu behuda narsa ko'proq tildan chiqyapti. U mana shu tilni ofatlari haqida ulamolarimiz alohida katta kitoblarni ta'lif qilishgan. Uni bir necha ofatlari borligini Qur'on va hadis asosida bayon qilib, hammasini muolajasini ham, kasalliklarini ham aytib berishgan. Birgina mana shu kichkina a'zo, suyaksiz a'zodan qancha balo ofatlar kelib chiqishini ham erinmasdan bir sanagan. Bunga g'iybat, tuhmat, yolg'on, so'kish, chaqimchilik, kibr ma'nosidagi gaplar, fisq ma'nosidagi gaplar va buni nihoyasi yo'q. Hozirgi kunda mana buni ham shohidi bo'lib turibmiz. Ko'p balolar mana shu gap so'zini ko'paytirishdan kelib chiqyapti. Bilib bilmasdan gapirishni-ku aytmasa ham bo'laveradi. Aqli yetmagan, o'zini sohasi bo'lmagan narsalarga burun siqib, fitna chiqarib, tortishishlarni ko'paytirib, ixtiloflarni ko'paytirishi, ko'payishi hozir avjiga chiqib turibdi. Bu narsalarni isloq qilishda mana shu birgina hadis o'zi aslida kifoya ekan. Lekin ming afsus, bu hadisni o'qib, unga amal qilishdan yiroqda bo'lib qoldik. O'zi behuda ishlar ham ko'p, lekin behuda gap undan ko'p. Behuda ish bo'lganda nima qilamiz? Umrimizni zoya qilamiz. Alloh taolo bizga bergan imkoniyatlarni zoya qilamiz. Hoz kerakli narsadan ko'ra keraksiz narsalar ko'payib ketgan. Bitta mana shu insoniyatga hozir foydasidan ko'ra zarari ko'proq tegib turgan. Aslida foyda uchun qilingan telefon orqali, internet orqali qancha behuda umr sarf qilayotganimizni, o'zimizni, dunyoyimizni, oxiratimizga foyda bo'lmaydigan narsalarni yig'ib olayotganimiz hech kimga sir emas. Endi ana shu tilni ham uni amal hisoblamasdan gapni ko'paytirish juda ko'p balo ofatlarga sabab bo'lyapti. Bora-bora haddi sig'ib ilm ahllarini ham mensimaslikka, ular bilan dalil talashishga, hujjat talashishga, hozirgi olimlar u yoqda tursin, o'tgan olimlarni ham haqida ko'p tanalarni aytish, insonlarni shak-shubhaga tushirish, to'g'ri yurib turgan yo'llardan burish buni benihoya. Qaysi bir musibat tepasiga borib, muammoning tepasiga borib qarab turadigan bo'lsangiz, aslida shu til balosidan chiqqan bo'ladi. Oiladagi mojarolar ham tildan chiqadi ko'pincha. Kimgadir kim gap qaytargan, kimgadir kim ko'yni ortadigan gapni aytgan, yolg'onlarning orqasidan qancha narsa, lafsizliklar, qilinayotgan va'dalarga vafo bermaslik hammasi mana shu bitta hadisga amal qilmaslik oqibatida kelib chiqayotgan narsalar ekan. Endi shariatimizda islomni go'zalligiga dalolat qiluvchi bir necha chiroyli hadislar aytilgan. Shularni agar ba'zini eslab o'tadigan bo'lsak, bir rivoyatda keladiki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning huzurlariga bir kishi keldi va aytdiki, qavmim menga itoat qiladi. Nimani buyurasizki, men ularga o'shani amrini bersam-u, unga ergashsa degan ma'nodagi savolni berdi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, salomni tarqatish va o'ziga ahamiyat bo'lmagan ishni tark etish dedilar. Qarang, savoliga javob, buyurishga arziydigan narsa. Modomiki men bu imkoniyatdan foydalanar ekanman, meni gapimga quloq solib qolishar ekan, nasihat qilishga yoki yo'l ko'rsatishga fursat bor ekan, muhim narsani aytingki, men qavmimga yetkazay dedi haligi odam. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam muhimlarni muhim bo'lmuş ikkita narsani aytdilar. Birinchisi, salomni yoyish. Salomda yaxshi ma'no bor. Alloh taoloning ismlaridan biri salomdir va salomni yoyishda insonlarning bir-biri bilan tinch ahl bo'lishi, bir-biriga nisbatan muhabbatli ittifoq bo'lish sabablari bor. Shuning uchun salomni yoyishni aytdilar. Shu qatorda yana bir muhim narsani aytdilarki, kishilar o'zlariga muhim bo'lgan narsani tark etsin dedilar. Hozir inson o'zi bilan o'zi shug'ullanish o'rniga atrofdagilar bilan shug'ullanadi. Uni kavlab ko'radi, uni oilasini ishiga aralashib ko'radi, uni qilayotgan ishini taftish qiladi, ko'proq bir-birini aybini yoyishga harakat qiladi. Lekin aslida musulmon birinchi o'rinda o'zi uchun javobgar emasmi? O'zini har bir aytayotgan ishini, agar o'zini hisob kitob ko'radigan bo'lsa, qaysi bir musulmon chiqib, men oxiratga tayyorman deya oladi. Shuning uchun boshqa hadisda marhamat aytiladiki, oqil kishi o'zini hisob kitob qilgan kishi va oxiratga tayyorlagan kishi deb aytganlar. Chunki qiyomat kunida mana Qur'oni Karim oyatlaridan ham bilib olamiz, hadis shariflardan ham bilib olamiz, har bir banda o'zi uchun hisob kitob qilinadi. Nimaga otang unaqa qilgan deb turib, bundan hisob kitob qilinmaydi. Hatto u bir-birini tanimaydi, ota-bona bir-biridan qochadigan bo'ladi u paytda.
yoki onang nimaga bunaqa qilgan deb uni hisob kitob qilinmaydi, uni o'zini hisob kitob qilinadi. Shunaqa ekan, nimaga boshqalar uchun ko'p vaqt ketkazib gapni ko'paytirib banda o'zini hisob kitob qilmaydi, o'zini amallariga qaramaydi. Yana bir chiroyli gap aytiladiki salaf solihlarimizdan. Umar ibn Abdulaziz rahmatullohi alayhi aytadilarki, kim kalomini mana aytib turgan gap so'zini amalda hisoblasa, ahamiyatsiz gaplarini soni oz bo'lur dedilar. Boyaga aytgandek, oz gap so'zni hech kim amal hisoblamaydi. Orqa oldiga qaramasdan bemalol gapiraveradi. Bu yozilyapti, farishta yozyapti, u ertaga nomay amal bo'lib o'zimga qaytadi. Har bir so'z uchun hisob kitob bo'ladigan shuur yo'q. Gapni juda ham ko'paytiramiz. Endi aytayaptiki, shu inson aytayaptilarki, kim o'sha kalomini ham o'zini amaldan hisoblaydigan bo'lsa, ahamiyatli gaplari qolib, ahamiyatsiz gaplarning soni ozayadi deb marhamat qilyaptilar. Yana bir hadisda aytiladiki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalar bilan o'tirgandilar. Hozir huzuringizga birinchi kiradigan shaxs ahli jannatdandir deb bashoratini berdilar. Shunda Abdulloh ibn Salom kirib keldilar. Avvallari ham qisman o'tgandik, bu ma'nodagi narsalar bilan gaplashgandik. Bashorati berilgandan keyin hammada tug'iladigan savol, nima amali bor ekanki bu ahli jannat bo'ldi? Biz ham borib shuni bilaylik, shuni qilaylik, zora. Shoyat biz ham ahli jannatdan bo'lsak deb qiziqish insonlarga tabiiy hol bo'lib ham sahobadagi zotlar bunga juda ham tez oshiqishadi. U kishining huzurlariga borib, qani aytchi, qaysi amaling bor? Sani payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ahli jannatdan deb bashorat berdilar. Desa, u kishi aytdilarki, tabiiyki mani amalim zaif. Ahli jannat bo'lishimga loyiq amalim yo'q deb kamtarlik bilan e'tirof qilyaptilar. Lekin deb aytdilarki, menda salomat qalb bor. Demak, qalblar salim. Ikkita narsa sababli jannat ahli bo'lishga muvaffaq bo'ldilar. Bundan bittasi qalb salomatligi. Chunki qalb salomatligi bu juda katta narsa. Shuning uchun ham astag'iz billah illa man atalloha bi qalbin salim. Istisno qilinyapti. Hammadan istisno qilib, faqat Alloh taologa salomatli qalb bilan kelgan odamgina najot topadi. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yana marhamat qilib aytdilar, agar qalb tuzuk bo'ladigan bo'lsa, a'zolar ham tuzuk bo'ladi. Bu eng katta insonni harakatga solib turadigan narsa bo'lgani uchun buni salomatligi muhimdir. Va ikkinchisi aytdilarki, o'zim uchun ahamiyatsiz narsalarni tark qilaman dedilar. Bu ham mana jannatga kirishga sabab bo'lib turgan narsa. Chunki inson ahamiyatsiz narsalar bilan shug'ullanaverar ekan, gunohga tushib qolishi juda ham nima bo'ladi, oson bo'ladi. U haromlarni ko'p gapirmasa ham bo'ladi. Mubah amal ustida ham haddan oshirib yuboradigan bo'lsa, u borib albatta gunohga aylanadi. Taom deymiz, o'zimizga keragi, ibodatimizga keragini yesak, u matlub. Lekin uni haddan oshirib yuboradigan bo'lsa, nima bo'ladi? Behuda narsa bo'lgani uchun zarar bo'ladi. Xuddi shunaqa bir amalni o'zi garchi mubah bo'lsa ham ko'paytirib yuboradigan bo'lsa, uni orqasidan xatoga, gunohga yurib qolish ehtimoli ko'p bo'ladi. Gap ham xuddi shunaqa narsa. Til to'g'risida juda ko'p gap aytilgan ekanda, shu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan Mo'z ibn Jabal shuni tufayligidan ham roziyallohu anhu do'zaxga tushadimi desa, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tanbih bilan aytdilarki, yustuban qiladigan narsa shu-ku. Alloh ko'rsatmasin, shu bilan inson dinidan chiqishi mumkin. O'zi ko'rsatmasin. Shuning uchun bu qimilla o'rgandan keyin uni qo'yib yormasdan doimo hibsda ushlab, oldingilarning aytgan gaplari bor. Hibsda ushlanishga eng haqli narsa til deyilgan. Quloqni ikkita bo'lib, tilni bitta bo'lishida ko'proq eshitib, kamroq gapirishga dalolat bo'lgan. Mana shu til ofatlari, shuning uchun buni juda ham kam ishlatish kerak ekan. Oldingi salaflarimiz taqvo qilishgandan ko'p gapirib qo'ymaydi deb og'izlariga tosh solib yurishgan. Shu darajada tilni hibsda tutishgan. Umr bo'yi Alloh taologa zikr aytib turib, behuda gapni kam aytganlar ham, faqat ilm ustida gapirganlar ham vaqt kelib, afsus nadomat qilib, qani edi Allohni zikridan boshqa narsaga bu tilni ishlatmaganimda edi degan gaplarni aytishgan. Vaholanki hayotlarida ular faqat ilm bilan mashg'ul bo'lishgan. Shu darajada taqvolari kuchli bo'lgan, ana shu taqvo yuzasidan bu tilni ham ushlab turilgan. Hozir endi o'ylab qaraydigan bo'lsa, kunda qancha gaplarni gapiraveramiz. Ayniqsa ayol kishilar. Sizni aksaringiz jahannamda ekanligini ko'rdim deganlarda Alloh o'zi saqlasin nihoyat oqibatlardan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytibdilar. Shunda nima dedilar sababini? Til sabab. Dunyoga o'ch bo'lish va til sababli. Ayniqsa ayollarga bu narsa kerak. O'tirib behudadan behuda bir-biri bilan o'tirib qoladigan bo'lsa, dunyo-dunyo gaplarni gaplashib yuborishadi, yana gapga to'ymasdan o'rnlaridan turib ketishadi. Va u til ishga tushganda qo'shnisi ham, uydagi a'zolari ham, begona ham, yaqin ham, uzoq ham hech kim tildan salomat qolmaydi.
mana shularni e'tiborga olgan holatda tarbiyalanadigan a'zolardan bittasi til ekan. Tilga oid ma'lumotlar juda ko'p. O'sha ichidagi dilni ham ta'birini qilib beradigan, yuragidagi narsalarni chiqarib qo'yadigan ham til bo'ladi. Shuning uchun bunga ahamiyat berib, doimo Alloh taolodan so'rashimiz kerak ekanki, buni manfaatli narsalarga ishlatsin. Va nomayi amallarimizni yaxshi amallar bilan to'ldirib, qiyomatda yuzimizni qorayib qoladigan azolardan bo'lmasin. Alloh subhanahu va taolo barchamizni tillarimiz yaxshi so'zlarga, Allohni zikriga, Qur'onni tilovatiga, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadis shariflariga manfaatli bo'ladigan ilmlarga ishlashini o'zi nasib qilsin aylasin va bizni o'zimizga foyda keltirmaydigan ishlardan ham muhofaza bo'lib, umrimizni, Alloh taolo bergan rizqni, barakotlarni, ne'matlarni faqat uni shukronasiga va yaxshi amallarga sarflashimizni nasib qilsin.